Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Elektroskuter, elektromuravey запчасть do'konidan video lavha qilyapmiz. Kimga elektroskuter, elektromuravey ehtiyot qismlari kerak bo'lsa, bemalol pastda telefon raqami qoldiramiz. Telefon qilib bog'lanishinglar mumkin. Barcha turdagi ehtiyot qismlar mavjud. Akkumulyator, ballonlar deysizlarmi, vilka, mana palovoslar, xullas, orqa stoplar, skuterlarga dugalar, ballonlar. Kimga qanaqa ehtiyot qism kerak bo'lsa, bemalol do'konimizga tashrif buyuringlar. Manzilni aytib o'tib ketaman. Toshkent shahar, Arqbuloq bozori. Telefon raqamimiz 99 973 85 30. Kimga qanaqa ehtiyot qismlar kerak bo'lsa, bemalol telefon qilib bog'lanib kelishinglar mumkin. Ko'rib turganlaringizdek, barcha turdagi ehtiyot qismlar mavjud. Задний мост deysizlarmi, baraban, beshtali baraban deysizlarmi, gaz ruchka, reduktorlari, 7 xil reduktor bor. Kimga kerak bo'lsa, bemalol telefon qilib do'konimizga kelaveringlar. Narx navosi inshaalloh hamma joydan ancha arzon, оптом narxida chiqadi. Chiroyli narxda qilib beramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yinglar. Tanish bilishlarga ham jo'natib qo'yishinglar mumkin.